assalomu alaykum qadrli do'stlar tirik so'zlar nomli dasturimizga xush kelibsiz osmon shohligi haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz bugun sizlar bilan ikki masalani o'rganamiz birida xantal urug'i timsoli boshqasida esa xamir turish haqida so'z boradi ikkala masalni matto xabarning 13 bobidan topamiz keling ushbu bobning 31-32 oyatlarini o'qiylik iso ularga yana boshqa bir masalni aytib berdi osmon shohligi bir odam o'z bog'iga sepgan xantal urug'iga o'xshaydi xantal urug'larining eng maydasi bo'lsa-da, o'sib chiqqanda hamma ko'katlardan baland u, bo'ladi u shunday daraxt bo'ladiki qushlar uning shoxlariga uya quradi osmon shoxligi urug'larning eng maydasi hisoblangan xantal urug'iga qiyoslanadi buni xudovand o'z shoxligiga qiyoslaydi bu urug' o'sib chiqqanda shunday daraxt bo'ladiki qushlar uning shoxlariga uya quradi ushbu masal orqali xudo bizga uning shoxligi o'sib borishini tushuntiradi osmon shohligi boshlanishida har doim kichik va ahamiyatsizdek ko'rinadi lekin ko'rinar yoki ko'rinmas tarzda o'sib boradigan shoxlikdir osmon shohligi kengayib kamoliga yetganda uni haqiqatan ham butun odamzod ko'radi u boshqa barcha shohliklar orasida eng buyugi bo'ladi abadiy qoladi uning oxiri bo'lmaydi qarang dehqonchilik bilan shug'ullanganlar ushbu tamoyillarni juda yaxshi tushunishadi juda kichik ahamiyatsiz urug' yerga tushganda uning hatto qayerdaligini bilmay topmay qolasiz ko'zga ko'rinmagan ahamiyatsiz ko'ringan bu eng kichik urug' pishib kamoliga yetishganida shunday katta daraxt bo'lib o'sadiki uni hamma odam ko'radi qarangki bu daraxtning shoxlarida hatto qushlar ham uya qurar ekan bizga mana shunday masal keltirilmoqda osmon shoxligi ochilganda iso masih xudoning irodasini e'lon qildi biz bu haqda avvalgi dasturlarimizda ham gaplashgan edik tavba qilinglar chunki osmon shohligi yaqinlashdi deb vaz qilgan shundan so'ng tavrot tafsirchilari farzilar va dindor odamlar undan osmon shohligi qayerga qachon va qay tarzda kelish haqida so'rashdi iso ularga osmon shohligi orangizdadir deya javob bergan Farzilar shohlik qachon keladi deb o'ylab o'z oralarida osmon shohligini ko'ra olmadilar bir yo'lakay katta xantal daraxtini ko'rishni istadilar biroq iso xudo shohligi kelgani u odamlar orasida ularning ichlarida ekanligini aytar ekan bu bilan inson ko'ziga ko'rinmagan o'sha mayda urug'ni nazarda tutadi o'sha mayda urug' yerga tushgach o'sib boradi lekin bu jarayon ko'zga ko'rinmaydi uning o'sib borishini ham hech kim sezmaydi odamlar unga e'tibor bermaydilar uni ahamiyatsiz deb bilishadi biroq vaqt o'tib nihol katta daraxtga aylanadi aytilishicha ana shunda uni hamma ko'radi iso ham yer yuziga kelib odamlarga osmon shohligi haqida va'z qila boshlaganida ham xuddi o'sha mayda urug' singari bo'lgan hech kim uning ulug'vorligini ko'ra olmagan so'zlarining ahamiyatini tushunmagan odamlar shohlikni qo'llari bilan paypaslab ko'rish mumkin bo'lgan taxtni shohning qudrati kamoliyu sipohlari har sohaga ta'sir ko'rsatadigan kuchi o'sha ondayoq namoyon bo'lishini istardilar biroq xudo o'rnatgan shohlik mayda urug'dan boshlandi iso voizlik qila boshlaganda uning izdoshlari oz bo'lgan bilsangiz u dastavval o'ziga 12 ta shogird tanladi iso xochga mixlangach o'lib so'ng tirilganidan keyin 40 kun o'tib osmonga ko'tarildi so'nggina yer yuziga muqaddas ruh kelgach xudoning shohligi kengaya boshladi iso minglab odamlar najot topishi uchun unga birinchi bo'lib iymon keltirgan 12 ta shogirdini ishga soldi dastavval muqaddas ruh yer yuziga kelganda hosil bayrami kuni butrusning vazi orqali bir vaqtning o'zida 3000 ta odam masihga birdan iymon keltir muqaddas ruhdan qayta tug'ilgan turli millat vakillari bo'lgan o'sha odamlar endi isoning shogirdlari sifatida o'z vatanlariga mamlakatlariga o'zlari yashagan shaharlarga qaytib xushxabarni yoya boshlagan 1-3 asrlar eramiz hisoboti masihning tug'ilishi bilan boshlanadi ilk 3 asr davomida xudoning shohligi haqidagi xushxabar juda tez yoyilib borardi va millionlab odamlar masihga iymon keltirardi quvg'inlar va sinovlar kuchayib ko'plab masihiylar qatl etilgan tiriklayin yoqib yuborilgan qamoqqa olingan sherlarning oldiga tashlangan sherlarga yem bo'lgan shunga qaramay xudoning shohligi kengayib borardi va hech qanday kuch uni to'xtata olmas edi chunki masihiylarga muqaddas ruh madad berib kelgan 3 asrdan keyin tarixda ilk bora rim imperatori qaysar masihiylikni davlat dini deb e'lon qiladi oradan 2000 yildan ziyod vaqt o'tdi va mana ko'rib turganimizdek millionlab odamlar iso masihni najotkor va rabbiy deb qabul qilmoqda hozirgi kunga qadar turli millat turli mamlakat turli xalq vakillari iso masihga iymon keltirib uni najotkor va rabbiy deya qabul qilib o'z hayotlarini unga bag'ishlab o'zlarini unga topshirib isoga iymon keltirib u orqali osmon shohligiga kirmoqdalar ko'ryapsizmi avvaliga kichik va ahamiyatsiz ko'ringan o'sha mayda uruh 2000 yil o'tib dunyoda eng tarqalgan dinga aylandi boshqa dinlar bilan solishtirilganda masihiylik eng katta din hisoblanadi masihga ishonganlar har qanday din vakillaridan ko'ra ko'proqni tashkil qiladi siz Xudo shohligining qay darajada o'sib kengayib borayotganini katta daraxtga aylanayotganini ko'rishingiz mumkin ushbu masalga asoslanib shuni aytish mumkinki xudoning shohligi masih yer yuziga qaytib kelguniga qadar kengayishda işte davom etadi xudoning shohligi kundan kunga katta daraxt sifatida tobora o'sib boraveradi ko'zga ko'rinib boraveradi va iso masih yer yuziga kelgach bu dunyo tamomla yo'q qilinadi shunday vaqtlar keladiki dunyodagi barcha shohliklar barcha xalqlar va millatlar iso masih oldida ta'zim qilib uni najotkor va rabbiy deya tan oladilar o'sha kuni odamzod xudoning shohligini bor ulug'vorligida ko'radi masih o'z shohligini o'rnatadi butun dunyoning to'la huquqli hokimi bo'ladi bu haqida muqaddas kitobda yozilgan ikkinchi masal xamir turish haqida bu yerda ajoyib misol keltiriladi birinchi masal xantal urug'i haqida edi uning avvaliga ko'zga ko'rinmasligi tobora o'sib borishi va katta daraxtga buyuk shohlikka aylanishi haqida aytildi xudoning shohligiga mana shunday ta'rif beriladi uning osmonga qarab o'sishi o'skani sari ko'zga tashlanishi haqida aytildi daraxt osmonga qarab o'sgani bois uni har qanday odam ko'ra oladi xamir turish haqidagi masalda o'sishning boshqacha turini ko'ramiz keling ushbu masalani ham o'qiylik matto xushxabarning o'n uchinchi bob o'ttiz uchinchi o'ttiz beshinchi oyatlari iso ularga boshqa bir masalni ham aytib berdi osmon xamir turishga o'xshaydi ayol bir bo'lak bir xam, xam, xamir turishni bir tog'ora unga qorsa ham hamma xamir oshadi iso bularning hammasini olomonga masallar bilan gapirdi ularga hech narsa to'g'risida masalsiz gapirmasdi shunday qilib payg'ambarning quyidagi so'zlari bajo bo'ldi og'zimni masalga ochaman dunyo yaratilgandan beri sir saqlanganlarni sizga e'lon qilaman e'tibor bering bir bo'lak xamir turish bir tog'ora unga qoriladi bu yerda ham kichik narsaning ta'siri haqida aytiladi ya'ni ayolning bir bo'lak xamir turishni bir tog'ora unga qorigani ko'rsatiladi bir bo'lak xamir turish bir tog'ora unga qorilsa xamir bilan nima bo'ladi xamir bir tog'ora bo'lsa ham oshadi osmonga ko'tarilmasa-da, kengayib gorizontal yoyila boshlaydi xamir qanday qorilishini ko'rgan bo'lsangiz bu prinsipni bu tamoyilni yaxshi tushunasiz xamir turish xamirga solinganda uning oshish jarayonini inson ko'ra oladimi yo'q ko'ra olmaydi xamirga xamir turish solinganda xamir turishning xamir ichida qanday oshishini biz bilmaymiz buni jismoniy ko'zlarimiz bilan ko'ra olmaymiz oradan bir necha soat o'tadi va xona haroratida saqlangan xamir oshadi va biz xamir turish nima qilganini ko'ramiz bu jarayon qanday kechgani bizga noma'lum bo'lsada ushbu masalada osmon shoxligi xamir turishga qiyoslanadi odatda xudoning qilgan ishlarini xudo shohligining qanday kengayib o'sib borishini odam ko'ra olmaydi ko'zga ko'rinmaydigan bu jarayonlar inson hayotida yuz beraveradi Bu, da, bu ham aslida inson ko'zidan pinhon tutilgan sir hisoblanadi va payg'ambarlar bitiklarida osmon shohligiga oid haqiqatlar borasida og'zimni ochaman masalga o'tmishning sirli saboqlarini o'rgataman sizga deyilganini ko'ramiz og'zimni ochaman masalga o'tmishning sirli saboqlarini o'rgataman sizga deyilishi nimani anglatadi mana qarang muqaddas ruhga to'lmagan odamga masallar orqali yetkazilgan osmon shohligi haqidagi haqiqatlarni tushunish juda qiyin nega desangiz inson to muqaddas ruhga to'lmas ekan xudoning kalomini tushunmaydi uning mazmunini ko'ra olmaydi shu sababdan ham masallar inson tafakkuri bilan qaralsa agar tushunarsizligicha qolaveradi ularning ostida yotgan haqiqatlarni bizga xudoning muqaddas ruhi ochadi u tufayligina biz bu sirlardan voqif bo'la olamiz ushbu ikki masal orqali biz xudoning shohligi tobora kengayib borishini ko'ryapmiz keling buning zamirida bizga va kundalik hayotimizga oid qanday haqiqat borligi haqida bir necha daqiqa mulohaza qilaylik xantal urug'i haqidagi birinchi masalda osmon shoxligi son jihatdan kengayib borishi nazarda tutilganini ko'rdik demoqchi bo'lganim iso osmon shohligi haqida vas qila boshlaganda unga ergashganlar juda oschilikni tashkil qilgan 12 ta havoriy bilan birga u osmon shohligi haqidagi xushxabarni vas qila boshladi avvaliga uning 3 yil davomida shogirdlari bilan birga shaharma shahar yurib har kuni ta'lim bergani osmon shohligining sirlari haqida o'rgatganlari va ochib bergani ma'lum iso masih xochga mixlanib o'ladi va tirilgandan keyin osmonga ko'tariladi so'ng uning shogirdlari havoriylar osmon shohligi haqidagi sirlarni yuzlab minglab odamlarga ocha boshladilar quddusda so'ng esa boshqa shaharlarda barcha millatlar va qabilalar vakillari iso masihga iymon keltirib unga ergashgan shu yo'sin masihilar soni kun sayin oshib borgan bu o'z navbatida osmon shohligining son jihatdan o'sib kengaya boshlaganini ko'rsatar edi. ikkinchi bir yog'day, ikkinchi misol. xamir turish haqidadir unda odamning ichida qanday o'zgarish sodir bo'lishi ko'rsatiladi azizlar iso masihga iymon keltirganimga 26 yil bo'ldi endigina iymonga kelganimda birinchi muqaddas kalomni xudoning so'zini o'qigan vaqtimda muqaddas kitobdagi ko'p narsalarni tushunmas edim osmon shohligi haqidagi bilimim juda chegaralangan edi shunga qaramay kalomdan ochilgan narsalarni tushunishga va yana ham kengroq o'rganishga harakat qilardim shuni ayta olamanki osmon shohligi haqida bilimim ham kechinmalarim ham juda sayoz bo'lgan yuragimda xudoning kalomi ham masalda bir tog'ora unga qorilgan bir bo'lak xamir turish kabi edi biroq oradan 26 yil vaqt o'tdi va mana endi iymonga kelgan paytlarimni hozirgi holatim bilan taqqoslayman o'sha bir bo'lak xamir turish butun vujudimni to'ldirib borayotgani menda g'oyat katta o'zgarishlarni qilganiga amin bo'laman qayerda bo'lmayin yotamanmi

lekin yillar o'tgan sayin iso masihning podsholigi mening Masih ichimda xamir turish kabi tobora o'sib meni ich iç ichimdan o'zgartirib bordi va bu jarayonni hatto o'zim ham sezmaganman uni hatto atrofimdagilar ham ko'ra olmagan bora bora xudoning shohligi haqidagi o'ylar fikr hayollarimni to'ldirib yuragimni egalladi istak muddaolarimga aylandi bosgan qadamim qilgan qarorlarimga o'z ta'sirini ko'rsata boshladi xudoning shohligiga bog'lanib qoldim uning kelishi haqida ibodat qiladigan bo'ldim bunga osmon shohligining menda negiz otib o'sa boshlagani sabab edi bilaman bu jarayon to rabbimiz iso qaytib kelguniga qadar davom etadi azizlar ushbu ikki masal bizga xudoning shohligi mayda urug' bir bo'lak xamirturish misoli bo'lsa da g'oyat o'sib kengayishini ko'rsatib beradi agar masihni tanib bilmagan bo'lsangiz bugun buni qilishingiz mumkin buning uchun avvalo unga iymon keltirishingiz uni rabbiy va najotkor deya yuragingizga taklif qilishingiz kerak uni taklif qilganingizda xudoning najoti yuqorida aytilgan urug kabi yuragingizga ekiladi va iso masih bilan birga hayotingizga xudoning muqaddas ruhi kirib keladi shunda siz mayda urug' qanday qilib katta daraxt bo'lishi bir bo'lak xamir turish qanday qilib bir tog'ora xamirni oshirishini o'z os hayotingizda sinab ko'rasiz oylar yillar o'tib yuragingizga ekilgan xushxabar urug'i o'sib bosh ko'taradi o'sgani sayin kamolatga yetgani sayin sizning yuragingizni o'zgartiradi yuragingizni fikr hayollaringizni o'zgartiradi butun vujudingizni isoning abadiy shohligiga bog'laydi shunday bog'laydiki hayotingiz fe'l atvoringiz fikr zikrlaringiz isonikiday bo'lib qoladi mana shu belgi alomatlar sizning xudoga tegishli ekanligingizdan dalolat beradi mana shu narsa sizning abadiy hayotga ega bo'lganingizni ko'rsatadi iso masihni qabul qilgan odam yillar o'tib ham o'zgarmasa yuragiga sepilgan urug' o'smasa fikr hayollarini to'ldirib bormasa hayot tarzi o'zini tutishi isonikiday bo'lib o'zgarmasa yuragida osmon shohligiga erishish xudoni yana ham yaxshi tanib bilish osmon shohligini izlash va uning yo'lida xizmat qilish istagi paydo bo'lmasa bilingki bunday odamda muammo bor bu yerda gap sepilgan urug'da emas balki tuproqda ya'ni yurakda bo'ladi bu odamning yuragi muammoda samara bo'lmasligi yurakda iymon yo'qligidan dalolat beradi chunki yurakda iymon bo'lsa agar hayotda munosib amal harakatlar ko'rina boshlaydi urug' ekilgan bo'lsa unda muammo bo'lmaydi muammo yuragimizda bo'ladi tuproq yer yaxshi unumli bo'lsa agar unga ekilgan har qanday urug' o'nib chiqadi mo'l hosil beradi agar urug' o'nib chiqmasa demak yer yaxshi emas u yurakda ildiz ota olmagan iso shunga yaqin bir masalda urug' sepuvchi haqida aytadi unda to'rt xil yer ko'rsatilgan unda shunday deyiladi bir dehqon urug' sepgani chiqibdi ba'zi urug'lar tuprog'i kam toshloqqa tushibdi tuproq kam bo'lgani uchun urug'lar tez ko'karib chiqibdi biroq quyosh chiqqach ular qovjirab ildizi bo'lmagani uchun so'lib qolibdi ba'zi urug'lar so'qmoq yo'l ustiga tushibdi qushlar uchib kelib urug'larni cho'qib ketibdi boshqa <poos> urug'lar tikanlar orasiga tushibdi tikanlar o'sib urug'larni bo'g'ib qo'yibdi ushbu o'sgan urug'lar meva bermabdi so'ng yaxshi tuproqqa tushgan urug'lar haqida aytilgan yaxshi tuproqqa tushgan urug'lar ko'karib chiqdilar o'sdilar kamolga yetdilar va ba'zilari 30 ba'zilari 60, ba'zilari esa 100 barobar ko'p hosil beribdi bu masalda ham ekilgan urug'ning o'sishi haqida so'z borganini ko'ramiz bilsangiz shogirdlar isodan ushbu masalni tushuntirib berishni so'ragan iso masalning ma'nosini tushuntirib aytadiki toshloq yerga sepilgan urug'lar kalomni eshitganda uni darrov sevinch bilan qabul qiladigan lekin ularning ildizi bo'lmagani uchun uzoq vaqtga chidamaydigan kalom tufayli qiyinchilik yoki quvg'inga duchor bo'lishsa darrov dunyoviylashib ketadigan odamlarni anglatadi osmon shoxligi to'g'risidagi kalomni eshitgan ammo tushunib olmagan odamga yovuz shayton kelib uning yuragiga ekilgan kalomni o'g'irlab ketadi so'qmoq yo'l ustiga tushgan urug'lar ana shularni anglatadi tikanlar orasiga sepilgan urug'lar shunday odamlarni bildiradiki ular xudoning kalomini eshitadilar lekin dunyoning tashvishlari va boylikka o'chlik pulning orqasidan quvish xush xabarni, xudoning podsholigini kalomni ularning yuragida bo'g'ib <akra desserts> qo'yadi o'sib chiqqanlari esa meva keltira olmaydi sababi bu dunyoning boyliklari va pulga muhabbat o'sib chiqqanlarni ham bo'g'ib qo'yadi faqat yaxshi tuproqqa sepilgan urug'largina o'sib mo'l hosil beradilar azizlar ushbu masal odamzodning osmon shoxligiga bo'lgan munosabatini ko'rsatadi biz bularning qanchayin aniq bajo bo'layotganini hayotimizda ko'rib kelyapmiz odamlar xushxabarni eshitib qabul qilayotgan bo'lsalarda xudoni tanib bilishlarida na o'sish na ulg'ayish bor bu bekorga emas buning salmoqli sabablari bor va ehtimol sizning hayotingizda ham shunday bo'layotgandir balki xushxabarga ishonarsiz lekin osmon shohligi yuragingizda o'smayotgan kengaymayotgandir bunga xudoning irodasiga quloq solmayotganingiz boylik ortidan quvib yashayotganingiz sabab bo'lishi mumkin bular yuragingizga ekilgan xushxabar urug'ini bo'g'ib qo'yadi va tabiiyki bunday urug' o'nib chiqa olmaydi kim bilsin balki ushbu dastur orqali xudo sizni tavba qilishga chaqirayotgandir yuragingizdan xudoning kalomiga joy bering uning o'sishi va ildiz otishiga imkon bering chunki agar osmon shohligi ichingizda o'sib kengaymasa oxirat kuni abadiy hayotga erisha olmaysiz. umidlaringiz puchga chiqadi osmon shohligi jonsiz bo'lmaydi u albatta o'sadi kengayib boradi o'smas kengaymas ekan demak bo'g'ib qo'yilgan qurib qolgan egamizdan yuragingizga ekilgan yaxshi urug'larni o'stirishda sizga yordam berishini so'rayman xushxabar urug'lari hayotingizga mo'l hosil olib kelsin dilingizni ko'p ko'p marhamatlarga to'ldirsin siz orqali boshqalar ham osmon shoxligiga kirsin xudo bu boradagi harakatlaringizga baraka bersin omin